Poytaxt Bag'dodda yakshanba kuni yuz bergan va kamida 160 nafar kishining umriga zomin bo'lgan yirik portlash ortidan Iroq hukumati 3 kunlik motam e'lon qilgan. Hozirda qurbonlar soni 165 nafarga yetgani xabar qilinmoqda. Bu yil hisobidan Iroqda yuz bergan eng qonlisi deb aytilayotgan hodisada 200ga yaqin kishi yaralangan. Turkiya hukumati Incirlidagi havo bazasidan IShIDga qarshi kurashda Rossiyaning foydalanishiga ruxsat berishi mumkin. Turkiya va Rossiya ommaviy axborot vositalari Chavusho'g'li biz islomiy davlat terroristik guruhiga qarshi turgan barcha bilan hamkorlik qilishga tayyormiz deganini haqida xabar tarqatgandi. Rossiya dumasi o'z o'rnida Turkiya hukumatining bu murojaatini olqishlagan. Britaniyaning Avropa ittifoqidan chiqishi uchun jon jahdi bilan kurashgan UKIP partiyasi rahbari Nigel Farage rahbarlikdan iste'fo bergan. U Avropa ittifoqidan Britaniyani olib chiqish bilan o'z siyosiy maqsadiga erishib bo'lganini aytgan.